Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz. Roza Ramazonlar bilan charchamayapsizlarmi? Yaratgan Alloh dargohida qabul bo'lsin tutgan rozalaringiz. Telefonimga qarasam bir qator SMS'lar keldi. Jasur Hamrayevdan juda hayron bo'ldim. Ayollardan Ozoda Nursaidova, Yulduz Turdiyeva, Yulduz Usmonova, Gulsana Mamazoitova, Sevara Nazarxon. Jasur aka, buncha yomonsiz? Bu savolga javob bera olmayman. Chunki hammalari zo'r. Hammalarini o'zlarining yo'nalishi bor va eng zo'r ijodkorlar bir ovozdan. Aynan shu inson deya olmayman. Hammalari go'zal ijodkorlar. Qay birining insoniy xislatlarini qadrlaysiz? Sevara Nazarxon, Yulduz Usmonova, Nasiba Abdullayeva, insoniy xislatlarini qadrlaysiz. Alloh Yulduz Usmonova, men bu insonni hattoki otam meni ismimni Yulduz Usmonova eng gullagan davrlar bo'lganda otam niyat qilgan ekanlar. Bizni oilamizda san'at vakillari yo'q, san'at sohasidagi insonlar yo'q. Niyat qilganlar o'shanda yulduz qo'yaman deb. Men buni aytganman. Bir qator ko'rsatuvlarda yana aytib hech qachon charchamayman, o'zlarga ham aytganman ijodiy kechalarda bag'rlari keng. Chunki yoshligimdan bularni qo'shiqlarni ijro qilganman. Siz Yulduz Usmonovani qandayligini bilsangiz, bir marta suhbatda bo'lishligingiz kerak. Nasiba Abdullayeva juda ham bosiq. Bular ham hammalari bir-biridan go'zal, go'zal ayollar. Umrlari uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lsinlar. Yoshlardan duyetdosh tanlang. Muhammad Rizo, Hamdam Sobirov, Jaloliddin Doston Ergashov, Jaloliddin. Juda ham hurmat qilaman. Sevara Nazarxon. Juda ham deydi, izlanuvchan, serqirra ijodkor. Har tomonlama havas qilsa arziydi insoniyligi. Kuni kecha ko'rishdik Sevara Nazarxon bilan studiyada. Yaxshi, juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Xudo xohlasa balkim duet aytib qolarmiz. Inshaalloh. Va yana bir uch ijodkorni qo'shig'ini ketma-ketlikda ijro qilishimni so'ragan ekanlar. Albatta ijro qilib beraman. Sami Yusuf, Yulduz Usmonova, Ozodbek Nazarbekov. Men yaxshi ko'rgan uchta ijodkor. Allahu, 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 Allahu. Bosh bir kun tosh yostiqqa yetar, ruh tutsa tanni tark etar. Deydilar yosh tanlamas ajal, xudo bilar kim oldin ketar. Yuragimdan oromim halovatim olgansin, mudrab yotgan ko'zlarimga didorlikni solgansin. Osmon qadar g'ururimni majnun tolga o'xshatib, bevafoga egib qo'yib, yuksaklarda qolgansin. Muhabbat, muhabbat, hali men yetmagan qirlarimsan, yuragimda asragan sirlarimsan, muhabbat.